Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga karomli salatni ko'rsatib bermoqchiman. Bu salatimiz tez va oson tayyor bo'ladi. Buning uchun bizga bolgarskiy pomidor, chesnok, ukrop, bodring, sabzi, karom kerak bo'ladi. Birinchi sabzimizni archib, tozalab olamiz va qirg'ichdan chiqazib olamiz. Somoncha shaklida qilib. Mana sabzimizni qirg'ichdan chiqazib oldik. Endi karomimizni somoncha shaklida qilib to'g'rab olamiz. Mana karomimiz to'g'rab oldik. Endi idishga solib, ozgina tuz solamiz va aralashtirib qo'yamiz sabzi va karomimizni. Mazasi bir-biriga o'tib turishi uchun. Endi to'g'richamiz chetga olib qo'yib, qolgan masalliqlarimizni to'g'rab olamiz. Endi bolgarskiyimizni to'rga bo'lib, somoncha shaklida mayda qilib to'g'rab olamiz. Endi bodringimizni to'g'rab olamiz. 2ga bo'lib, pare-pare qilib to'g'rab chiqamiz. Mana bodringlarimiz to'g'rab oldik. Endi pomidorimizni to'rga bog'lab, pare qilib to'g'rab olamiz. Mana to'g'rab oldik. Endi ukropimizni to'g'rab olamiz, mayda qilib. Endi chesnogimizni mayda qilib to'g'raymiz. Mana hamma masalliqlarimizni to'g'rab oldik. Endi tuz solamiz tabga ko'ra. Uksus solamiz ozgina tabga ko'ra. Endi salat yog'idan solamiz. 2 osh qoshiqcha taxminan soldim. Endi masalliqlarimizni aralashtiramiz. Endi salatlar uchun mo'ljallangan ziravorlardan foydalandim.
xohlasangiz sizlar ham solishingiz mumkin. Endi aralashtirib olamiz. Mana salatimiz tayyor, vitaminlarga boy bo'lgan salat, juda ham mazali bo'lib chiqqan. Yoqimli ishtaha tayyorlab ko'ringlar. Kanalimga a'zo bo'ling.